Assalomu alaykum aziz vatandoshlar, anaylar, jigarlar. Mana Xudo xohlasa Toshkentdan chiqqan avtobuslarimiz Moskvaga Kateniki yetib keldi. Mana aka ukalarimiz, Xudo xohlasa yaxshimisiz aka? Nima gaplar? Yaxshi keldingizmi? Qali, zo'rmi aka? Rozimisiz? Avtobuslarimiz zo'rmi? Qaydasiz hozir aka mana? Qayerga keldingiz? Nima yetib keldingiz? Moskva? Moskvaning Mana, ha? Zo'r, rozimisiz aka? Bo'ldi aka, gap yo'q. Mana akalarimiz Xudo xohlasa yetib keldi. Akalar, Xudo xohlasa ekranlar ishonchli raqamlarni qo'yamiz. Murojaat qilaveringlar. Metro Katennikidamiz aka ukalar. Moskva Toshkent avtobuslarimiz mana aka ukalar. Idealniy avtobuslar. Mana ba'zi vatandoshlarimiz hammasi o'z-o'z joylariga qarab yurib ketmoqda aka ukalar. Avtobuslarimiz ideal aka ukalar mana. Kelinglar. Xudo xohlasa murojaat qilasizlar ekranlarga aka ukalar. Moskva и O'zbekiston Toshkent avtobus nimalar, Telegram telefonlarni qo'yamiz, nomerlarni. Murojaat qilaverasizlar aka ukalar. Aziz vatandoshlarimiz mana Xudo xohlasa keldi. Akalar, metro Katennikidamiz.